frezalari alohida reduktorli korobka va motorga nagruzka tushmasligini ta'minlab beradi. Mana bu motoblokimizda Space Universal turiga kiradi. 15 otkuchli benzin motorli statra akkumulyatorga ega. Zubr 15 otkuchidan 10 otkuchdan 15 otkuchigacha bor. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. E'tiboringizga haqiqiy pul topar texnikalarni taqdim qilmoqchimiz, xudo xolasa. Bular motoblokler, mini traktor, kultivatorlar, jatka, spes jatkalar, har xil yerga har xil ishlovlarni berishdi. Ana olib kirib qo'yganmiz. Har xil dala o'tlarni o'rishda, yig'ib olishda, hamma ish umuman xo'jalik ishlarida 90% ishingizni qilib beradi, xudo xolasa. Mana optum o'rmon olib kelib qo'yganmiz, katta miqdorda. Sizlarimizni obzorni qilib beraman hozir. Inshaalloh. 280 dollardan boshlanadi, yaqin ketaveradi 15 minggacha. Juda ko'p xususiyatlari bor. Har xil qo'shimcha uskunalar ulash mumkin bo'lganlari bor. Misol uchun kartochka ekadigani, kartochka kovlab beradigani, o'tlarni o'rib beradigani, yig'ishtirib beradigani, yerim va qazib beradigani, ekadigan siyalkalarimiz bor. Xudo xolasa hozir hammasini obzorini chiroyli qilib chiqazib beramiz inshaalloh. Mana shu birinchi qo'l siklet prямой Xitoydan kelyapti, eng zo'r firmalardan kelyapti, sifati a'lo darajada. Narxlarimizni hammasi aksiya qilganmiz, xudo xolasa. Ko'raverasizlar mana inshaalloh. Chiroyli qilib obzorni bittama-bitta qilib beramiz, xudo xolasa. Hozir bular asosan yashikda kelyapti. Yig'ib, ishlatib ko'rsib, qo'lning xarakteristikasi bilan qilib beramiz, xudo xolasa. Bitta-bittana. Manbalarimizda universal motoblokler, 9 otkuchdan 15 otkuchcha salarka motorimiz bor. Hammasi statra akkumulyatorli. 7 otkuchdan 17gacha benzinimiz bor. Hammasi statra akkumulyatorli, keyin statrsiz ham bor. Xudo xolasa, mana katta obyomni olib kirganmiz. Bu birinchi skladimiz, inshaalloh. Obzorimizni davom qilamiz inshaalloh. Keyingi videolarda har bittasini alohida qilganimizdek universallarni ham alohida obzorni qilib beramiz inshaalloh. Ko'p savol bo'lyapti. Yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bor, pulli bo'ladi. O'zimiz dostavka qilib, chiroyli qilib jo'natib yuboramiz, manzilingizgacha olib borib beradi. Sho'rni yana bitta narsani aytib o'tamiz, xudo xolasa, mana bu motoblokimizda Space Universal turiga kiradi. 15 otkuchli benzin motorli statra akkumulyatorga ega. Salarka varianti xudo xolasa tez chiqyapti, 13 otkuchli. Buni boshqa motoblokerlardan plus tomoni ko'p. Ulardan bittasi stupitsasi borligi. Stupitsa 360 gradusga o'ngga chapga burib berishni qilib beradi. Keyin har xil navis oborudovniya, mana jatka, kasilka taqqaningizda, rotor taqqaningizda rulni aylantirsangiz, ko'pchilik motoblokerlar orqaga yuradi, bitta skorisi bo'ladi. A bunda orqaga ham, oldiga ham ikkitadan skorisi bor. Buni komplektida 40 dona pichog'i, frezalari komplektida bo'ladi. Zavodskoy. Mana bu rotorimiz 90 sm oladi eniga. Asosan beda, kaltaro, makka, jo'xorlarni o'rishga moslangan. Kalta gulta o'tlarni chirmashgan, yotgani tiqilmasdan o'rib beradigan uskunamiz bu. Tegidan o'radi, tiqilish nimaligini bilmaydi. Buni ham obzorni inshaalloh keyingi videolarda so'raganlarga alohida qilib beramiz. Manbalarimizda universal motoblokler, 9 otkuchdan 15 otkuchcha salarka motorimiz bor, hammasi statra akkumulyatorli. 7 otkuchdan 17gacha benzinimiz bor, hammasi statra akkumulyatorli, keyin statrsiz ham bor. Xudo xolasa, mana katta obyomni olib kirganmiz. Bu birinchi skladimiz, inshaalloh. Obzorimizni davom qilamiz inshaalloh. Keyingi videolarda har bittasini alohida qilganimizdek universallarni ham alohida obzorni qilib beramiz inshaalloh. Ko'p savol bo'lyapti. Yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bor, pulli bo'ladi. O'zimiz dostavka qilib, chiroyli qilib jo'natib yuboramiz, manzilingizgacha olib borib beradi. Yana bitta narsa aytamiz, Zubr motoblokimizni bartovoy qilib bor, korobkasi bartovoyli. Palovoz emas. Mana bu bartovoyning frezasi bo'ladi. Juda kuchli mashina ishlangan. 5-10 yil ishlaversa kerak, moyiga qarab yurilsa. Hozir korobka hamma narsasini ko'rsaman. Mana bu aytayotganimiz navis oborudovniyaga kiradi, bular yerni qazib beradi.
Yer yomon qazib beruvchi apparati. Zubirga taqilaveradi, hamma ot kuchiga tushadi. Nami Zubir Bartolini korobkasi bo'ladi. Asosan yig'ilmagan holatda turadi bizda. Zakazga qarab yig'ib beraveradi, xudo xolasi. Buni ham obzorni alohida qilib tashlab beraman, xudo xolasi. Так, bu obzorimizning ikkinchi qismi, o'sha bitta-bitta aytib o'tamiz deganimizdek, xudo xolasi hozir birma-bir obzorni qilib beramiz inshaalloh, xarakteristikasi bilan. Bu Zubir motoblogimiz 11.00 motor 17 ot kuchiga ega. Komplektida 120 mm frezalari bo'ladi. O'rindig'i bor va plyugi bor. Bittali plyugi bor komplektida. Alohida dinam qo'yilgan. Vozduq filtri massivli bo'lgan, hammasida 17 ot kuchiga ega. Xitoyda eng katta nufuzli zavodlardan olib kiramiz. Sifati yaxshi qili. Ichiga motorni, korobka ichiga BOSHni avval ishlatilgan zapchaslar, shesternalar tiqilmagan. Hammasi yangi. Hammasi yangi. Narxlarni arzon-arzon qo'yganmiz. Ko'p miqdorda kelgan har bittasidan. Men ko'rishingiz mumkin. Mana bu korobkasi, bu 11.00imiz ikki xili bor. Palovosi uzunrog'i bor, bir o'qigacha kengayadi. Keyin palovosi standart kaltarog'i bor. Orasida $40 farqi bor. Mana bu 15 ot kuchimiz 196 motor, alohida dinam qo'yilgan, komplektda frezasi, plyugi bor bittali. O'rindig'i buni alohida chiqadi. Ko'rishingiz mumkin buni. Juda katta obyomda olib kirganmiz, xudo xolasa. Zubir 15 ot kuchidan 10 ot 15 ot kuchigacha bor. Endi 11.00imiz alohida yuradi. Mana bu 14 ot kuchimiz. Tak Zubirga universal motoblok solman oldiga jatga taqsilar bo'ladi. Rotorni kasilkasi bor. Har xil o'tlarni o'rishga moslangan. Frezani olib tashlab karchiga ekadigani, karchiga kovlaydigani, yer yo'q qazib beradigani, yer yo'q ekadigan siyalkalarimizgacha bor. 152 tali pompagacha tahsila bo'ladi qo'shimcha. Alohida so'raganlarga xudo xolasa alohida obzorni qilib ishlayotgan videolargacha tashlab berishimiz ham mumkin. Mana bu siyalkalar mana. 2 tali qo'ysangiz ham bo'laveradi, 3 tali qilsangiz ham bo'laveradi buni. Vakuumli siyalka bu. G'ildiraydan xotta oladi, butiga dana solinadi, butiga o'g'it solinadi. Zubir motoblok 3 tasini ham tortaveradi buni. Tak, obzorimizni davom qildiramiz. Xudo xolasa, mana bu to'r g'ildirakli mini traktorimiz, Zubir Monster. Alohida o'ziga motor qildirilganmiz, mana. LS 28NM 28 ot kuchi, 2200 оборот, motorda og'irligi 215 kg. Oldi orqa tortadi. Ko'rishingiz mumkin, tredolarni. Hamma joyi usulini qilingan. Ramalari, hamma joyi. Klassik fasonda. Bemalol zaxas qilishingiz mumkin. Mana g'ildiraklarda ballastlari bor, qo'shimcha toshlari. Aytganimdek, oldi vidushi o'rindiqlarda qo'y, mana furanikidek. Orqasida vom chiqqan 28 traktornikidagi sirg'alari alohida silindrli ikkita katta silindr bor. Komplektida 1.30 metrli frezalari bor. Frezalari alohida reduktorli korobka va motorga nagruzka tushmasligini ta'minlab beradi. Buni hozir yig'yapmiz, xudo xolasi yig'ib olib, buni ham to'liq obzorni qilib beraveramiz inshaalloh. Konteynerni ochib olamiz, xudo xolasi, u yarmini sotib bo'ldi inshaalloh. 7 ot kuchli motoblokimiz kelgan, $280 qilib beraveramiz. $280 320 sotilgan $280 qilib beraveramiz. O'sha firma Everest firmasi, sifati a'lo darajada zo'r. Dostsavkalarni ham xudo xolasi qilib beraveramiz. Bitta olganga ham, ko'p olsa ham qilib beraveramiz inshaalloh. Buni ham yig'ilgan tayyor holatdagisini obzor qilib beramiz inshaalloh. Ko'p so'rashyapti, zapchas tomonlama hamma narsasi bor o'zimizda. Ishlayotgan obzorlari ham bor. Alohida so'raganlarga o'zlariga alohida tashlab beraman. Tak, yangi obzorimiz, xudo xolasi. Akkumulyatorli 5 ta akkumulyatorli, 4 ta akkumulyatorli kabinali kabinasi Semir brendidagi motorlarimizga kelgan.
juda katta miqdorda yig'ib, tayyor qilib ishlatib sotamiz inshaalloh. İnşallah da sahkelerimizi başla var. Bir daha hala sen narsalarımızı çıkar. Hala var mı? He? Saç sattı, saç sattı. Arazım ye. Geçirin bir yağıt video alalım ya. Uyat bulmaz, iştan kimi yürsem dedi mi? Erkeği balayı. Maşa, tarzı da sahkelerimizi. Değil mi lan? Allah'a geç kurasalar.